Assalomu alaykum. Orol dengiz sathi qariyb yarim metrgacha ko'tarildi. Bu haqda Qozog'istonning Qizilo'rda viloyati hokimligi matbuot xizmati xabar bergan. Orol Sirdaryo havza inspeksiyasi boshlig'i Zaynulla Kastaganovning ma'lum qilishicha, bugungi kunga qadar Shimoliy Orol dengizida to'plangan suv hajmi 27 milliard kub metrdan 18,5 milliard kub metrgacha, suv sathi esa 40-42 metrgacha pasaygan edi. Biroq 2022 yilning oktyabrdan hozirgi kunga qadar dengiz sathi 40-90 metr yoki 48 santimetrga ko'tarilgan. To'plangan suv hajmi esa 19.7 milliard kub metrni tashkil qilgan. O'tgan yili Orol dengizida 816 million kub metr suv kelib tushgan. Xususan, birgina 2023 yilning dastlabki 2 oyida 803 million kub metr quyildi. Ma'lumot uchun Orol dengizi O'rta Osiyoda joylashgan yopiq suv havzasidir. Shimoldan Qozog'iston, janubdan O'zbekiston, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi yerlari bilan o'ralgan. 1960 yillargacha uning maydoni 68 ming kilometr kvadratga teng bo'lib, dunyoda kattaligi bo'yicha 4-chi o'rindagi ko'l bo'lgan. Biroq, sobiq Sovet Ittifoqi davrida uni ta'minlovchi Amudaryo va Sirdaryo suvlarining ko'p miqdori irrigatsiyaga sarflanishi uning hajmini keskin kamaytira boshlagan. 2007 yilga kelib Orol dengizi maydoni 50 yil avvalgiga nisbatan 90% qismini yo'qotib, 3ta alohida ko'lga aylangan. Dengizning qurigan qatlamdagi sho'rlik osh oqibatda esa Orol dengizi hamda atrofdagi nabotot va hayvonot olami qirilishiga sabab bo'lgan. Mahalliy iqlim o'zgargan. Yoz issiqroq, qish esa quruq va sovuqroq bo'la boshlagan. 2010 yilning ma'lumotlariga ko'ra, Orol dengizi maydoni 13900 kilometr kvadratni tashkil qilgan. 1996 yil yanvarda O'zbekiston, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston va Qirg'iziston o'rtasida Orol dengizi ekologik holatini yaxshilashga doir shartnoma imzolangan. Hozircha ushbu xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanaldan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.